Beramiz 2 million 500 ming so'mdan chiqarib beraman, aka. Labizlar. Tamom. Olgan odam baraka topsin, aka. Mana, akalar, sizga Qo'chqorni sultoni. Olib boqing, o'zim. Bismillahirrohmanirrohim. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum, YouTube chorva qo'y Qo'chqor ishqibozlari, Ozodbek o'z kanalini muntazam ravishda kuzatib kelayotgan aka ukalarimiz hamda kanalimiz mehmonlari. Akalar, bugungi kunimizga, Xudo xolasa, shanba dam olish kunida inshaalloh sizlarga zo'ridan, yaxshilaridan ilinishda davom etaveramiz. 23 may sanasi, 2026 yil. Biz Namangan viloyati To'raqo'rg'on tumani, o'sha har doimgidek оптом chilar arzonchilik yig'ilgan qishloq, Sariq qishlog'ida, akalar, оптом chi arzonchi kanalimizni to'laqonli mezboniga aylanib ulgurgan, Xudo xohlasa, ukamiz bor edilar. Azizbek оптом chi degan. Ana shu yoqda akalari mana o'zlari olib keladigan, mana sizlarga, Xudo xohlasa, shu Azizbekni qo'y bilan ta'minlayotgan. Assalomu alaykum, obunachilar, assalomu alaykum. Uzoq yaqindan kuzatib turgan aka uka, opa singillar. Aka, bugun, Xudo xolasa, kanalingizda o'zim yangiman, aka. Xudo xolasa, narxlarni sindiramiz, aka. Gap yo'q. Xudo xolasa, aka, ha deng. Cho'pon bermaydigan narxda men qo'yib beraman, aka. Mashalloh. Bugun puli bo'shashga olar. Puli bo'shashga, aka. Xudo xolasa, qo'ylarni zo'ri puli bo'shashga yengil qo'yib beramiz, aka. E, gap yo'q. Birodarlar, akalarim, ukalarim, Xudo xolasa, съёмка mizni erinmasdan kuzating. Xudo xolasa, narx-navolar bilan sizlarni chiroyli qilib tanishtirib o'tib ketaveramiz. Maksimal yaqinlarga tarqating, like bosing. Biz video съёмка mizni boshlaymiz. Bugunga necha partiyaga bo'lamiz, uka? Aka, bugun 3 partiya qo'yim bor. Hop. Xudo Uch xolasa, partiya. ha, 3 partiya, soni 150 dona, aka. E, joningiz omon bo'lsin. Birinchi partiyamizga nechta endi bu? Hop, aka, bu yerda 30 ta sovliq, bir dona qo'chqor, aka. Ha, 30 ta sovliq bular. Voy 30 ta voy. sovliq, bir Ko'paysin dona. Variant. Qo'chqor o'zi bilan ekan. Qo'chqor o'zi bilan, aka, Xudo E, xohlasa. gap. Narx navosi ham yengil bo'ladi, aka. Qo'chqorni ham narxi bir xilmi? Qo'chqorni ham narxi Mana bir xil, qo'chqorni aka. qarang, Ana shu gaz qo'chqor, aka. uzunligiga qarang. Mana. Mashalloh. Qo'chqorni ham haqiqatda yaxshisini qo'shibsiz, uka. Alloh rozi bo'lsin. Xudo xolasa, yosh oyligi qanaqaga beryapsiz? Aka, bular, aka, 6 oylik плюс минус da, aka. 6 oylik плюс. Avgustda qo'chqor qo'shsa bo'lar. Avgustda qo'chqor qo'shsa bo'laveradi, aka. E, gap yo'q. Qo'chqor qo'shib edi, ana shu qo'chqorni o'zlari. Ha, qo'chqor o'zi bilan ketaveradi, aka, Mana mana. uzunligiga e'tibor bering. Mana qo'ylarda. Mashalloh. Qani, bitta mashina bo'yini ham qo'yib yuboraylikchi. Qani, bismillahirrohmanirrohim. Yerdan balandliklari, mana, qadrli obunachilarimiz, 75 плюс 75 chiqyapti. Aka, Xudo xolasa, qo'ylar. Mayda chuyda qo'zi Ha, mayda chuyda qo'zi emas, olgan odam, aka, mazza qilib rahmatni aytadigan qo'ylar, aka. E, gap yo'q. Akalar, mana sizlarga tayyor. Bo'yini nechiga berib yuboramiz hozir? Aka. Yo'q, yo'q. Xo'p, 75 плюс i ham bor, eng kichigi 70 chiqaveradi, aka. Ha. 70 плюс ga olishaversin, aka. 70 Ha, плюс ga. 70 плюс ga olsin, aka. Men qo'yimni metriga umuman talashmayman, aka. Olgan odam, mana deng, maza qilish kerak, aka. E, bo'lmasamchi. Xudo xolasa, xursand bo'lib duo qilsa, ana shunda baraka katta Baraka baribir. katta bo'ladi, aka. To'g'ri aytasiz. Qadrli obunachilarimiz, holatini ko'rib turibsiz. Birorta ozib ketgan murruk suruq, yo'tal po'tal, kasal kusallari yo'q. Garantiyasini beramiz. Aka, hamma bir hafta beryapmiz, Hop. 10 kunga beraman, aka. 10 kunga. 10 kunga maza qilib boqishaversin, aka. 10 kunga, akalar, garantiya sinovlari mavjud. O'ylamang. Telefon qilasiz, xonadoningizga yetib boradi, qo'rangizga qamaladi. Garantiya sinovi o'sha kundan boshlanadi, Xudo xolasa, qadrli obunachilarimiz. Sifati zo'r ekan mana Xudo qo'ylar. xolasa, aka, ha deng, qo'ylar yaxshi, maza qilib boqishadi. Narxi ham aytdim, aka, eldan, Xudo xolasa, chiroyli qilib yengil qo'yib beraman, aka. Gap yo'q. Доставка qayergacha bo'ladi? Доставка, aka, vodiy bo'ylab Samarqandgacha ketaveradi, aka. Samarqand. Samarqandgacha бесплатно ketadi, 12 ta viloyat ishini bitirib beraman, aka. E, joningiz omon bo'lsin. Demak, 12 ta viloyat bo'yicha ham Ha. qilib beraveramiz. U unga muammo yo'q. Unaqasi yo'q, kelishilgan holatda qilib berilaveradi, aka. E, joningiz omon bo'lsin. Bularda narx navolarni qancha qo'yamiz? Aka, bularni 4 million qo'ymoqchi edim, ha deng. Ha. Endi kanalingizda yangiman, yengil qo'yib beraman dedim, aka. Hop. 3 million 800 ming so'mdan qo'yib beraman. 3 million 3 million 800 dan. 800 ming so'mdan. Xayri sunnati bo'ladi baribir. Keyin shayda o'tib berib qolayin, aka. Bismillah. Buni mayda chuyda 50 ming, 25 ming berishim, Ha. 3 million 700 ming so'm. Joningiz Bir joyga, omon. aka. Eng 3 kichigi million narxida 700 ketdi, hammasi ketadi, katta-yu kichigi, aka. E, gap yo'q. 3 million 700 ming 3 million so'mdan, 700 ming birodarlar, so'mdan, mana. aka. Sizlarga, Xudo xolasa, tayyor variant. Olib borasiz, mehrni bering. Qarang, akalar, mana sizlarga barakani olib keladigan, har bitta ma deganda sizga, Xudo xolasa, barakani chaqirib beradigan varianti, Xudo xolasa, mana shular bo'ladi. Birodarlar, ulgurib qolamiz, shoshilamiz. Xudo xolasa, bularda dona bo'yi ham sotaveramiz. Aka, ha, tanlab olishiga плюс минус i bo'ladi. Минус i ham bo'ladi. Минус i ham bo'ladi, aka. E, Минус gap. ham qilib beraman, aka. Плюс ni yonida обязательно Shunaqa, aka, shunday. Минус i ham bo'ladi, Xudo xolasa. Aloqaga chiqaverasiz, ishingizni сразу bitkazamiz. Keyingi partiyamizga, Xudo xolasa, Ha, keyingi partiyamizga yana yengilroq, aka, zo'rlar, aka. E, gapi. Yana ham yengilrog'idan keyingi partiyamizga chiqarishda davom etaveramiz. Birodarlar, maksimal qo'llab-quvvatlab turing. Xudo xolasa, arzon joydan chiqaraveramiz, akalar. Birodarlar, akalarim, ukalarim, xudo xohlasa keyingi partiyamizga ham mana navbatni berib oldik. Ishqibozi telefon qilasiz, olib qo'yadigan variantlardan. Bu yerda son nechta chiqdi? Aka, bu yerda 30 ta. 30 bosh. 30 ta. Qo'chqormi? 4 ta qo'chqor, 26 ta sovliq, aka. Voy, gap. Ko'paysinlar, aka, bugun. Ko'paysinlar. Xudo xohlasa olgan odam, xudo xohlasa bildagin qo'rasi to'ladigan variant, aka. Bo'ladigan variant. Haqiqatan akalar kambag'alni boy qilib, cho'ntagida to'ldiradigan, xudo xohlasa mana barakali qo'ylardan sizlarga chiqazaveramiz. Demak, bu yerda yosh oyligi qanaqaga beryapsiz? Aka, bular, aka, 5 oylik плюс-минус ga beraman, Ha, aka. Mana u ham juda chiroyli qo'y ekan. Anasi qo'chqor, aka. Anasi Anasi qo'chqor. qo'chqor, aka. Ye gap. Ammo bu, tasavvur qiling, akalar, qanaqa метражка bo'lganda qanaqa qo'y bo'ladi bular. Xudo xohlasa holati zo'r. Yem ochmog'iga garantiyasi Yemoqchi bor. Man aytdim, bir hafta emas, 10 kunga garantiyasi bor, aka. 10 kunga. 10 kunga garantiyasi, aka. O'ylamang, akalar. Sinab olish muddati, xudo xohlasa, akalar, beriladi. 10 kunga garantiya sinovi bor. Bularda, uka, Aka, oh, hop. Olgan odam maza qilib boqsin, aka, garantiya, vaksina qildirib qo'yilgan, aka. O, tayyor. Tayyor. Shunday olib borishadi, qo'raga qamashadi, yeb ichsa pul berishadi, bo'lmasa, aka, qo'y menga tam bo'laveradi, aka. Joningiz omon bo'lsin. Birodarlar, akalarim, ukalarim, telefon qilaverasiz, ishingizni bitkazaveramiz, xudo xohlasa. Bularda bo'yin necha dedik? Aka, bo'yi 70 плюс-минус da, aka. 70 плюс. 70 плюс-минус ga olishaveradi. Narxini necha pul qo'yamiz, uka? Aka, narxini bular 3 million 600 ming so'mdan ketaveradi, aka. Bo'lmadi, uka. Sal yo'lida qilib, yengilroq qilib ayting, uka. Qimmat aytdim, Bozor narxi aka. bo'lib qolmasin. Bozor narxi Arzon bo'ldi. bo'lsa. Bo'ldi, 200 mingdan kam berishadi. 3 million 400 ming so'mdan, aka, kamini qilib Joningiz beraman, aka. omon. Maza qilib. O'zlariga ham o'tib berasiz. O'zlariga o'tib, sizga 200 ming o'tdimi, Hop. o'zlariga ham chiroyli o'tib beraman, aka. E, mashalloh. Birodarlar, mana 3 million 400 ming so'mdan deyilyapti. Bizni savdoyimiz, akalar, bu xom savdo. Haqiqiy pishiраdigani sizlar bilan bo'ladi, akalar. Bularda hech kim aytganiga sotmagan baribir. Aka, ha, u aytilgan narx muhim emas. Telefon qilsa, aka, ish bitadi. Bitadi. Bitta olsa ham, 10 ta olsa ham, aka, bir xil muomala qilib chiroyli sotiladi, aka. E, joningiz omon bo'lsin. Olgan odam baraka topsin, aka. Mana, akalar, sizga Qo'chqorni sultoni. Olib boqing, men o'zim ham omad, yuragim jizzaydi, ishqiboz bo'lib turibdi. Omad sizlar olmasalar ham, men o'zim olib qo'yaman, akalar. Telefon qilaverasiz, ishingiz bitaveradi. Biz, akalar, endi navbatda keyingi so'nggi partiyamizga So'nggi, o'tadigan aka, bugun bo'ladi. qo'ylar, aka, 2,5 milliondan ham qo'zi qo'yib beraman, aka. 2,5 dan ham? 2,5 milliondan ham, aka. Mashalloh. Xohlasin, aytyapman, bugun faqat puli bo'shashga bo'ladi, aka. Ye, gap yo'q. Birodarlar, aloqaga chiqaverasiz. Biz sekin keyingi partiyamizga navbat beraveramiz. Birodarlarim, xudo xohlasa, akalar, bu uchinchi partiyamizga endi sariq ishqibozlarga, rangli qo'chqor ishqibozlarga mana tavsiya qilinadigan variant. Ko'rib turibsizlar, akalar, ochiq gapirish kerak. Ha, arashani sotishni keragi yo'qda. Bu Hissorni sarig'i. Sariqlar, aka. O'zi Sariq. to'laydi, o'zi bo'ynidan to'lashni boshladi, aka. O, hozirdan boshlagan. Akalar, xudo xohlasa, akalar, mana sizlarga tavsiya qilinadigan variant. Soni o'zi 4 dona 4 ekan. dona, aka, ha. Bittasi 4 dona. kichkinaroq ekan. Bittasi kichkinaroq, uni yakka qo'yib beraman, aka. Yak alohida Men narx aytamiz. To'rttasini olishsin, men haligi qimmat sotish emas maqsad, aka. Maqsad Maqsad olgan odam foydalansin mendan, aka. Nimagaki, ertaga yana klient bo'lib keladi, aka. E, gap yo'q. Mana bittasi kichkinasini arzonroq, qolganini xudo xohlasa endi necha oylikka beramiz? Aka, bu kattalarini 5 oylik atrofiga beramiz, aka. Hop. 4 oylik bilan 5 oylik o'rtasida. Narigisi 2,5 oy, 3 oylik, aka. 2,5 oy, 3 oylik. Narxi qanaqa bo'ladi Aka, bular? Narxi, keling. Kichkinasiga hading. 2 million 900 ming so'm Voy, berishadi. Mashalloh. Hop. Ketdi, maza qilishsin. Hop, kattalariga, Endi aka, hading. Kattalariga keling. 3 million 700 desam ham yarashaveradi, aka, hading. Endi arzon Mana bo'lsin. mayda chuyda mikiling shikiling 100 ming, 50 ming o'tmayman, aka. 3 million 500 ming so'mdan ketaveradi, aka. Maza 3 million qilishsin. 500 ming so'mdan mana sifatdan holatini qarang, akalar, yurishib qarang. Sizga, akalar, mana to'liq olib namoyish qilyapmiz. Aloqaga chiqasiz. Endi, uka, so'nggi partiyamizga bonus qo'yib Aka, beraman. Bonuslarni qo'yib beraman, aka. Bonuslardan, ha. Zo'rlari, aka. Ye, gap yo'q. Keyingi so'nggi partiyamizga navbatni beraveramiz. Mana, birodarlar, akalarim, ukalarim, xudo xohlasa so'nggi partiyamizga, akalar, o'sha bonusli variantlarni xudo xohlasa sizlarga ko'rsatishda davom etaveramiz. Soni nechta chiqdi? Soni 8 ta, aka. 8 ta, bitta ikkita emas ekanda bonuslari. Ha, bonuslar bitta ikkita emas, 8 ta, aka. Ye, gap yo'q. Narxi ham yengil, unaqa Yengil oldi bu. qochdi 3,5, 33 million, 27. Yo'q narx. Yo'q, 2 million 600 mingdan ketdi. Bir joyga bo'lsa, aka. 2 million 600 600 hammasi ming bir so'm. joyga. Ketdi. Joningiz Maza omon qilsin, bo'lsin. aka. Tanlab olishga, aka. Hop. 2 million, endi 100 ming, 200 ming yaqin bo'ladi. 2,5 ga ham chiqarib beraman, aka. Qaysi birini chiqarib beramiz 2,5 ga? Qaysilarini? Ana Bu shoxlasini yerni chiqarib beraman, aka. Ha, mana shu chekkada Ha. turgan kichkina Mana shu ham maydasimi? ketaveradi, aka. Mana shu ham ikkita. Ikkita chiqarib beraman, aka. Tanlab olishga 2 million 800 ming tanlab olish. Joningiz omon bo'lsin. Ikkita chiqarib beramiz 2 million 500 ming so'mdan chiqarib beraman, aka. Joningiz Labiz, labiz, omon aka. bo'lsin. E, gap yo'q, labiz, labiz. Akalar, telefon qilaverasiz, xudo xohlasa aloqaga chiqaverasiz. Mana narxi qiyin, telefon qiling, kimga qanaqasi kerak. Ammo bularni ko'ryapsizmi, yuziga ham tiniq mana. Xudo Xudo xohlasa, mana bu shoxli bilan narigisini, manasini chiqazib berilaveradi 2,5 million so'mdan mana. Sog'lik salomatlik garantiyasi bo'ladi. Ha, bir hafta, ha, 10 kun aka, bir hafta emas, 10 kun. 10 kun sinab Ha. olishaveradi. 8 ta ko'paysin, bir dona qo'chqor aka. Ey gap. Ana sovloq qo'chqorlar. Bir joyga olgan odam yutaveradi baribir. Aka, Akalar maza qilishadi olgan odam aka. Ha, Telefon qilsa ishlari bitadigan joy, u ishlari mayda-chuyda qilinmaydi. Xudo xohlasa ishni bitiramiz aka. Ey gap. Maqsad sotish. Ana shunday. Akalar, telefon qilaverasiz. Demak, biz video syomkamizni mana shu joyda yakunlasak ham bo'laverasizlar bilan. Keyingi syomkalarda ko'rishguncha Namangan viloyati To'raqo'rg'on tumani Saroydamiz. 23-may sanasida sizlarga namoyish qilyapmiz. Akalar, aloqaga chiqaverasizlar.